Assalomu alaykum, biznesga qiziqqan akalar, ukalar. Mana keyingi yuklarimiz, keyingi пеноблок, еврокомплект uskunalarimiz chiqib ketyapti. Ertaga inshaalloh ertalab chiqib ketadi. 10 mart sanasida turibmiz. Pastdagi komplektimiz Surxondaryoga ketadi. Tepadagi komplektimiz ochib tashlab qo'yganmiz. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumaniga ketadi. Hamma narsasi to'liq yuklangan. Kimda kim пеноблок, газоблок bizneslarga qiziqib yurgan bo'lsa, bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Xudo xohlasa, bizneslarni yo'lga qo'yib yurgizib beramiz inshaalloh. Yuklarimiz chiqib ketyapti inshaalloh ertaga. Yo'llari bexatar bo'lsin. Salomat yetishib olsin. Sog' bo'linglar. Qoliplarimiz, komplektlarimiz o'ta чётко ishlangan. Kitobchalargacha hamma narsasi bor. O'ta mustahkam ishlangan qoliplar. Listlarimiz hammasi uchli listlardan bo'lgan. Sog' bo'linglar, video tarqatib qo'yinglar. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar pastdagi nomerlarga.